Sardor вонючий. Панкин это, блядь, Панкин это, блядь, женский. Ты мужик. Ты мужик там, блядь. Как дела, Джон? Ye, meni asalim nima bunday qilishdi? Voy, вот это моя жена harom. Узбекская свинья. Он говорит тебе. Кому тебе даст? Yunamiga tiqib qo'yaman, atkash, hammangni andatira siksin seni, блядь. Это он тебе, Сардор. Давай, давай. Давай. Давай на давай играем, хочешь? Он на желание не играет. Что такое? Идемте играть. Что такое? Я не могу понять. Как дела, Настюшка? Мой котик. Ой, ой. Просто так поиграем один потом. Сардор, ты меня предал вообще-то. Я тебя скучаю, Джоном. Ты от меня отписался. Я тебя скучаю, Джоном. Давай. Сардор, свинья. Эй, Пошли, Настя. эй. Идем. Пока, Сардор. Buyunamiga. Ey, shikam hozir, umga shika. Нет, ты вонючий свинья. Hammangni Узбекский свинья ты. Узбекский свинья. Uyamlariga sika. Узбекский свинья. Я тебе. Qovoq boshi. Uyamlariga sika, cho'chqa bachara. Я сейчас башку оторву тебя. Ulang nomiga Tashima hozir buyunamiga. Медведь, сказал, вот сюда. E, bumang nomi urib hozir, haromi. Иди сюда, давай. Давай быстро иди отсюда. А я тебе сейчас рот закрою, я сейчас поморду. Hammang nomi. Адрес скажи свой, давай, let's go, come on. Yo'q, moment. Как не надо набить тебя? Ersi Ersi bovurim. Selam alaykum. Yo'q, bu bu. Болтун, ты болтун. Bu. Ты просто болтун. Я тебе вот Откуда так ты? резать Откуда буду. ты? Откуда ты, харом? Я тебе вот так резать буду, свинья. Откуда ты, блядь, ты? Я из Чечни, приезжай, мужчина, если ты. Ты Чечня. Из Чечни. Quritilgan Chechnya. Мужчина, Ne bileyim, приезжай, quritilgan Chechnya. я тебе выскочу, я выскочу тебе. Приезжай. Come on, let's go. Buyunamiga Тебе по морду даст. tiqib seni bilan. Тебе надо по морду даст, ублюдок. Meni morda bilan brend haromi. Meni morda bilan brend. Ублюдок ты. Рот закрой, я тебе сказал. Я здесь главный. Спасибо огромное. Qo'rqib ketdim, qo'rqib ketdim. Shu kechasi bilan hech narsadan qo'rqolmay, adrenalin ololmay yotdim. Seni ko'rib qo'rqib ketdim. Чё? Yo, ты сколько килограмм, haromi? Ты сколько килограмм, dabba? 60. Сколько? 60. Necha sizdecha? Sizdecha necha? Siz necha? Sizdechami nima? Necha dedi? Va, durak. Qo'tag'imdan ham 40 kilo. Мам, ты дурак, узбекский дурак. Qo'tag'imdan ham 40 kilo ozg'in Так ekansan. надо тебе бить, вот так вот тебе, вот так тебе, понял? Вот бам-бам-бам тебе, Сардор. Ты Когда? слышишь? Когда? Когда? Да. Когда ты выйдешь, сразу тебе по морде дам. Слышь ты, черт вонючий. Рот свой закрой, просто тихо сиди. Ты меня понял? Одна shapaloq уже ты хватит. Знаю меня. Одна shapaloq bo'ldi. Ты уже, блядь, shol, ты уже kar, блядь. Aka uka girimlar. Ammang nomi gaz kelsin turishingga qo'tag'im. Andalus. Свинья, закрой рот. Turishdi. Давай. O'rgatib qo'yaman. Seni. Iya. Iya. Cho'chqa bashara, turishdi qara. Как тебя зовут, эй? Как тебя зовут? Я вашу не трогал, вы сами виноваты. Он позорит вашу Как народ. тебя зовут, эй? Momangni Если честно. Gammayaqchasi. Как Я тебя его зовут? добавил, я хотел с ним по-хорошему разговаривать, он послал меня. Как тебя Я зовут? это не люблю. Я его просто вырублю и все. Nima deyapti? Momangga tegasi. Как тебя зовут? Шамиль меня зовут. У тебя зовут Шамил. У меня зовут Скангир. Знаю Скангир. Скенгер. У меня зовут Скангир. Ты сам первый начал мне плохие вещи говорить. Что, что? Я говорю, я к тебе зашел, батл, ты сам начал плохие вещи мне говорить, понимаешь? Зачем ты плохие вещи говорил? А ты, блядь, нормальный человек нету, блядь, ты, блядь, ey, одна shapaloq уже ты. Не матерись, я тебе сейчас вы... Yakta удар chilparchin, ey, yakta удар, tamom. Qo'lni orqasi bilan bitta uraman, jalab sinib ketasan, ey, xolang ko'tiga sizga. Ko't. Ты просто свинья узбекская, ты понимаешь? Я русский понимаешь нету. Чуть-чуть говорю. Harakat. Если ты Harakat. был бы мужчиной, ты научил русский язык. Ты Что? не мужчина, ты свинья. Я свинина? Да? Buyunamini yeysan. Тьфу на твой узбек. Buyunamiga sizga. O'zbekni so'kma, xolangni ko'tiga sizga, kofir. Узбекский свинья, иди сюда давай. Ammang nomiga sizga, millatni so'kma, siqir. Морду тебе даст тебе. Buyunamlarga sizga. Давай. Ammang nomiga sizga. Ye, xolangni ko'tiga. До конца. Свинья ты узбекский. Ye, ammang nomiga sizga. Я волк, долбоёб. Много болтаешь, что я не понял. Я волк, блядь. Я волк, блядь. Я не свинина и нету, я волк. Свинья, ты балабол. Я волк. Ты балабол. Я тебя вибу. Я тебя вибу. Я тебе сейчас дам по башке. Хороший удар. Ой, мальчик, где твоя мама? Мама где? Где твоя мама, блин? Мама где, мальчик? Твоя мама со мной рядом, блин. Твой мама, папа, трах. Я выключил его. Мама, папа, Конченый трах, урод. трах. Мама, Я папа. про всех узбеков ничего не говорил, сразу извини. Natsist bular, bular natsist bular, bular natsist. Bular natsist, ko'rdinglarmi? Mana bularni qon qonida bor natsistlik. Qon qonida bor ammangni ko'tiga sizga. Anaqa блядь, блядь, xollangni omiga sizga алкаш. Бомж, блядь. Bularni qon qonida bor bular natsistlik. Voy xollangni omiga sizga. Tug'ma bular natsist, tug'ma natsist bular. Voy iflos. Pirsqilar bular. Песня, да? Go'zalim. Сардор, Сардор, Сардор. Қалай мына қыз бола ма, қалай мына қыз? Как тебе? Болады ма? Айко, кеттік, Айко, кеттік. Neyli ko'tiga sizga ko'tmi bu? Voy harom. Ай, блин! Достармен недосказанность қалып қалды ғой ішімде, әкеңнің аузы. Voy bitta. Недосказанность қалып. Voy, bu erkak kishimidi? Jalab, qiz bolaga o'xshaganku bu. Сардор, мен ұрсып отыр едім да, мен сол Амилаймен ішімде қалып кетті айтылмай. Qochib ketdi-ku mana. Nima qilasan? Endi men bir yaxshi so'kaydim, ertachiroq aytmaysanmi? Сол соку керек еді. Au, aytmaysanmi menga bila? Chaqir uni, bir so'kaylik uni bila. Chaqir uni. Qani u, chaqir ber. Жоқ, друзьямда жоқ қой Сардор ол менің. Ye, onangni emgur, Qozog'istonda ham bor ekanda bunaqalar, ha, богиня lar. Қазақстанға тіл тигізбе бірақ. Qozog'istonlikmi u? Жоқ, неде, түркиянікі ғой, Түркия. Turkiyalik? Иә. Qozoqcha so'yladi-ku. Енді қазақша біледі ғой. Қазақстанға, Қазақстан, Түркия екі ненің арасында жүреді. Chiroyli ekansiz. Ұрысып жатыр едім да, мен ішімде айтылмай қалып кетті. Chiroyli ekansiz, nima ish qilasiz? Е, Сардор, қойшы, бірінші рет танысып отқан жоқсың ғой. Men sizni birinchi marta ko'ryapman. Chiroyli ekansiz, nima ish qilasiz? Сардор, мен жұмыс істемеймін, оқимын универде. Menga turmushga chiqmaysizmi? Жоқ, шықмаймын. Xotiningiz bor. Xotinim yo'q. Бар ғой қатының. Kim xotinim? Кім, достар, қатыны, айтып жіберіңдерші маған. Xotinim yo'q, xotinim yo'q. Xotinim yo'q. Xotinim yo'q. Nechi kilosan, jonim? Мультик дейді, Замира дейді. Ikkita xotining bormi? Jonim, nechi kilosan, jonim? 85. 85 kilomisan? Bunday semizsan. O'xshamaysan ku 85 kiloga, asalcham. 55-мін, 55. Ulaydi o'zi masalan. Armonim yo'qda seni bir sikaman jonim. По-любому. Sardor, давай, ketdim men. Ye, buni qara. Ey, buni qara. Nima bo'ladi? Obro'laringni yo'qotasanmi? Qochib ketasan. Е, мен саған айтамын ғой ондай сөз айтпа деп. Қатысы жоқ ёбрға оның. Айтпа ондай сөз. Маған неприятно. Неприятно маған. Yurakda gaplar gapirish kerak. Odam nima qilasan, Мен birodar? Yurakda gapingni siqay sening. Voy jonim, o'laydi o'zim. So'kinishlar. Qarashchan men. Адай, Нелли, рахмет. Роза, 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 Роза. Ey, өте алмаймыз ғой бәрібір. Qarishchanman. O'laydi o'zim qarishchanman. Ko'zlari karishchan. Asalta bu, asalchada bu. Қазақпын мен қазақпын, мен қазақпын. Nima maslahat berasiz, efir ochaymi, yo'q deydi. Ochavering. Karvon ko'p, rizqi bo'lak, o'xshab ketadi. Aytdim sizga, taktikalari bor o'zini, taktikalari. Turib olib. Leq qo'ysa hozir mana u ham sikadi meni. Qilmayapti-da, taktikalari bor, taktikalari. Taktika, praktikalari. Достар, мә, мен артық сөз айтпаңдаршы, мен қазір қуып кетемін да ше, артық сөз айтпаңдаршы маған. Тихо сидите, пожалуйста. Ular. Qachon kelasan Dubayga, jonim? Не бар Дубайда, не бар? Men bor, jonim, kim olay? Men bor. Не істеймін мен сені? Sikishamiz, jonim. Еркектің ялабысың ғой сен, еркектің ялабы. Мен сенің звугыңды өшірдім. Тағы бір рет сөкінсең, вообще ашпаймын сосын. Hazillashaman, uy. Rahmat, u rahmat, ko'payishinglar. Ko'payishinglar, joninglar sog' bo'lsin. Ko'payishinglar. Давай, Сардор, бүйтеміз. Давай сен Өзбекстанға кел, Өзбекстанда жолығайық. Kelasanmi O'zbekistonga? Kelsam, borsam. Келсең бірінші Өзбекстанға. Men boraman, men xohlagan paytim boraman. Тумай барасың. Bu paytda boraman, nima uchun bormayman? Bu paytda boraman O'zbekiston. Ұямайсың, не істеп жүрсің Дубайда? Не істеп жүрсің Дубайда? Deyapman, Dubayda yashab bo'lmaydimi Dubayda? Неге ата анаңмен жасамайсың? Жылап жүредің ғой. Ой, жаным, сағындым деп. Bilan yashashim kerakmi? Katta bo'laman men senga. Teshik, yag'ir Неғып solsa. жылап жүрсің онда? Неғып бара салмайсың онда? Sog'insam yig'layman. Ko'rgim kelsa yig'layman. Nima farqi bor senga? Poxoy emasmi? Неге бара салмайсың онда? Chaqirib olaman, pulim ko'p. Nima qilaman bor? Неғып жылап жүрсің онда, шақырып алмай сол кезде? Sog'insam yig'layim kelsa yig'layman. Poxoy Бара emas. алмайсың сен, потому что бара алмайсың Өзбекстанға. Nima bo'ladi borsa, nima bo'ladi? Kelasanmi, og'zingga beramanmi Toshkentda? Қарасай, уже мынандай Ана, сөздер bo'ldi, айтқаннан всё, кейін уже Mana, намыстанып, уже боқтап жатыр да. Toshkentga bo'xtayotganim yo'q. Toshkentga kelsang og'zimga olaman degan, boraman Toshkentga. Ko't bo'lay boraman Toshkentga. Ұтайықшы. Toshkentga kelsang og'zimga olaman degan, Сен boraman. Өзіңнің өзбектеріңнен өзің аузыңа аласың, түсіндің ба сен өзің? E, momangni sizga mangolka, ey, buyunamiga sizga mangolka. Ye, xola joningni ko'tiga sizga beva mangolka, teshik, yirtiq, somsa, prashka. Ye, xolangni ko'tiga sizga sen ko'paydi. Sizga boraman. Қалай, тфу. Be, buyunamiga sizga harom. Qo'tag'imga zor-ku bular. Ey, xolang ko'tiga sizgalar jalab, o'zini oladi. Qozog'istonga borsam, dada deb yugurib kelib olishadi hammasi. Ey, o'tganda borganman, sovuq. Блядь, shunaqa sovuq hech narsaga o'xshamaydi. 500 kilometr, 600 kilometr joydagi qishloqlardan kelishibdi meni ko'rgan. Ko'chaga shunday chiqsam restorandan turibdi bir to'da odam. Tanimayman hech qaysin. Sardorjon, assalomu alaykum, bovurim. Assalomu alaykum, bovurim. Kiyov, tuvda kiyib olishadi bular. Ey, bular endi jalab. Urvin emasda bular, urvin emas bular, urvin. E, bu ne harom bilan o'tiribdi mana hozir sizga hozir qaranglar. Qalaysan, go'zal qiz, suluv. Yoqqa. А, ey. Ey. Nima? Чё? Ine. Кім мына? Yaske gikirmay og'zingdan. Kimsin? Yaxulang onni gaske seni bilan. Qayoqdasan? Yaddi basang bo'lsin o'zbegi. Qayoqdasan, mo'mayni ko'tiga sikka mongol? O'zbekistondaman, Toshkentdaman. Qo'tag'ayapsanmi Toshkentda, mo'mayni ko'tiga sikka mongol? Yeyman, nima bo'pti? Kimni qo'tag'ini yegani bording Toshkentga? Ya ammangni anda siksin seni ham bilan. Qayni? Men Toshkentda tug'ilganman ya, men o'zbekman. Mo'may nomini yeyibsan. Ya xolang nomiga. Men o'zbekman man. Mo'mayni omini yeyibsan agar o'zbek bo'lsang. Ya O'zbekka o'xshamayman, qoshlaringni qo'ya, qo'ling, qo'ling. Onang omiga o'xshaysan, onang omiga o'xshaysan, onang omiga. Onang omiga o'xshaysan, xolang omiga. Nimaga bo'qlayapsiz? Bo'qlamangiz, akasi. Oting kim? Amilay. Amiyalay? Jim mo'may nomiga sizga. Oting ham bir kasofat-ku seni. Oting ham bir seni kasofat harom. Amiyal, omiyalay. Tug'ilganingdan sen tug'ilganingdan ko't bo'lib tug'ilganmisan yo tug'ilgandan keyin ko't bo'lganmisan? Akasi, nima qilyapsiz? Men sizga so'ylagan yo'qmi-ku? Nimaga siz menga unaqa deyapsiz? Ye jasadingga qo'tag'im nos qilma, ey nos qilma, ey xonang nomiga sizga nos qilma, ey xonangni sizga. Nos qilma, ey ye. Ye amma Akasi, Zapis papsim. Nimaga? Xonang nomiga sizgalar, ey. Tarqalib ketib qo'yma, yana Sardor ko'tlar bilan gaplashyapti. Qayoqdasan sen? Akasi. Qayoqdasan sen? Men Toshkentdaman. Qo'tag'imda yeyibsan, Toshkentda qo'taq bormi sen? Toshkentda qo'taq. Seni qo'tag'im bo'ldi. Nomiga sizga. Ey! Rostini, rostini ayt, qayerdasan? Toshkentdaman, aytsana, Ayko aytshi. Toshkentda qayerdasan? Haromi. Ayko aytshi, Toshkentdaman-ku. Nangda sizga seni ko'zingdan ma'lum, sen erkaksan haromi. Ko'zingdan ma'lum, ko'z мужицкой ko'z xolangni sizga. Ming soch qo'yganing bilan, ming labingni ishirganing bilan, ming ko'tingni bilan bo'yaganing bilan, hamma joyingga bilan jalab ishlov berganing bilan, jalab qarashlaring ko'zingdan erkaksan xolangni sizga. Seni sikkan qo'toqlar chirisin. Seni sikkan qo'toqlar chirisin, ammangni ko'tiga sizga. Seni jalab sikib yurgan qo'toqlar bir umr chirib ketsin buyunamlariga sizga. Ko't. Ko't bilan, ko't bilan. Necha yoshsan harom? Yoshingni ayt. Чё? Что ты такая обиженная? А? Сколько лет? Что-то- Сколько лет? Почему ты такой обиженный, скажи мне? Voy, Почему ты такой обиженный? Sizga, ey, naprat. Necha yoshsan? Necha yoshsan? Айтшы, не болды? Сен не үшін маған ренжіп айттың? Мен саған бір нәрсе істедім ба? Сенің әкеңді сіктім ба, е? Балаңды сіктім ба мен сені, е? Ulang ishkaman hozir, ey, ammang nom. Е, сен балаңды сіктің ба, е? Yam mo'mang ko'tiga sizga. Тыным құрсын, бейшара бомж. Yashagan umringga sizga. Necha kirding? Сколько лет? Сізге ма сені? Sikadi, nechaga kirding? Сізге ма сені? Жоғаняқа көзім Kirdim көрмей. deyapman, men senga. Сізге ма сені, е? Бейшара? O, nechaga kirding deyapman, xollangga shikay. Сізге ма сені, е? E, mo'mangga shikay, necha kirding deyapman men senga. Сені теге қае? Ya buyunamiga sizga necha kirding deyapman men senga. Сізге ма сені, е? Yo'q. 10 mingga ko'tingga tikib yuboraman hozir mana. Ko'tingga tik. Эй, бейшара бомж, тебе нужен актив? Тебе актив нужен, да? Harombachcha, у меня аудитория jalab top СНГ номер. Тебе просто нужен актив, ты просто, тебе У меня интерес просто jalab, нужен ты актив, сколько лет, бейшара у меня бомж. интерес, блядь, бомж. Дебил. Е, пошел, е, сальдойсың ба, басқасың ба, мен күтпейді. Мә, Necha kirding? Сколько лет? бейшара бомж. Сікпейсіз, сізге ма сені? Nechaga kirding deyapman, harommi? Айтпайын. Aytib olmangiz shikay. Басымды ауыртпа ше. Umang nomla. Yotdi degan, блядь. Nozlanishiga o'ylaymi, aka? Nozlanishiga o'ylaymi? Ey, Aysulu, Aydalar, Aybadar, necha yosh kirdi bu? Necha yosh bu? Так, 2000 бірдеңе ғой, ұмытып қалдым. 2000 бірдеңе. Onangizga 20 2000 qo'ydim. бірдеңе жылды, ұмыттым. 24 yil yashab qo'ydingmi? Ey, yashagan umringga sikay seni, блядь. Kun kechirgan kuningga sikay seni. Ey, vaqtingga sikay, ey, minutingga sikay seni. Ey, yashayotgan milli minutingga ham sikay seni. Ey, hammang nomiga sikay. Ko't. Не? Gey, trans. Өзбек. Ey, Onlaynni sik, yo'qol, ko'zma ko'rma, onlaynni sik. Onangni sikay, mongol. Tpa, onang nomlariga sikay. E, buni qayerdan topding, harom buni? Ko'tki bu. Ko'tki bu. Ko'tki bu. Сардор, бірақ ол жақсы, адамгершілігі жақсы. Onasini sikay, uni yaxshiligini ham, seni ham kallangga qo'tag'im, блядь, ey. Transni yaxshisi bo'lami, ey? Onasini ko'tiga sikay, yaxshi bo'lganda jalab erkakligini kesib ko't bo'larmidi, jalab, ey? Bu haromini yaxshisi bo'lami, ey? Ammang nomiga sikay, nafratku bularga, ey. Cho'mbaldaqning ko'k cho'choqlaridan oling, блядь, jalab. Ya, xolangni sikay, shamol jangchisi, блядь. Yashimitsu ammangni sikay, Sub Zero, блядь. Turishni qarang, xolang nomiga sikay, Gvadalupe, блядь. Sikka, блядь, erkak kishimikan deb o'ylabman uni birinchi marta qaragan paytim. Ko't ekan, блядь, ey. Ko't ekan, блядь.